Qalbimning qo'rim, ojiz yodg'ulardan charchadim onam. Angladim, so'zlarim ma'nosi poydan, foydalar ichida davdim bosar, yerga chiriganlarim bo'ldi xulosa. Afsus, qayg'ulardan charchadim onam. Men hayotga bag'rim ochgandim, biroq shodlik tez tugarkan, musibat ko'proq. Tuproqdan yaraldik, bo'larmiz tuproq. Alam qayg'ulardan charchadim ona. Men ovi barordan kelgan bir bo'ri, biz uchun ataldi davralar to'ri. Kimlarga baxsh etdim qalbimning qo'ri, ojiz yodg'ulardan charchadim ona. Men ovi barordan kelgan bir bo'ri, biz uchun ataldi davralar to'ri. Kimlarga baxsh etdim qalbimning qo'rin, ojiz yodg'ulardan charchadim ona. Ojiz yodg'ulardan charchadim ona. Ey rahmat. E'tiboringlar sizlarga. Chimkent, birodar, Assalomu Chimkent. alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, yaxshi yuribsizlarmi, tinchmisizlar? 4 Yil Trend YouTube kanalimning ashaddiy obunachilari, chiqsalar. Biz yana safarga chiqdik, Rossiya Federatsiyasına. Hozir Qozog'iston chegarasidan o'tdik, xudo xolasa. Endi buyani Moskva deydi-ku, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, подписчик bo'lib turaverasizlar. Chiqdik yana xudo xolasa Qozog'istondan. Qoplonbek postdan chiqdik. Bu yerda очаг движения jonli. Layklar bilan qo'llab-quvvatlab, поддержка lar bo'lib turaverasizlar. Jonli jonli kontentlarni ishlashimiz uchun поддержка qilib turishlaringiz kerak. Shunday свежий narsalarni chiqarib turishlarimiz uchun. Rahmat katta hammaga, e'tiborlaringiz uchun, sog' bo'lasizlar.